Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Hindiston shimolidagi Uttar Pradesh shtatining Gannaucha shahrida yashovchi 15 yoshli qizning ko'z yoshlari toshdan ekani aytilmoqda. Qizning oila a'zolarining aytishicha, deyarli 2 oy ichida uning chap ko'zidan 10 ta 15 tagacha tosh chiqqan. Mahalliy shifokorlar holatga tibbiyot jihatdan izoh bera olmasligini ma'lum qilgan. Qayd etilishicha, Gadiya qishlog'ida suratga olingan videoda qizning yuqori qovog'ida mayda tosh chiqayotganini ko'rishingiz mumkin. 2014-yilda ham xuddi shunday holatdan azob chekayotgan yamanlik 12 yoshli Sadiya Soli haqida ham xabar berilgan edi. Shifokorlarning aytishicha, ular hamon bu holatga nima sabab bo'lganini aniqlay olmagan.